Ventilyator qo'ydik mana. Bu yer ступенька bo'ldi. Bu раздевалка tomondan, bu men tomondan kelgan suv dush tomonga qarab uklon oqib ketaveradi. Bu yerga bitta parda ilamiz bu tomonga. Смеситель ham tozalari. Yotoqdan chiqish. Nari tomonda ham qo'shimcha eshigi bor. Bu to'g'ri burchagimizga kir mashina tushadi. Sovuq suv pechka chiqarib qo'ydik.